Diqqat do'stlar, 13-qishloq kartasini yuklab olib u yerda o'ynamang, chunki u yerda ikkita qo'ng'ishli sir bor. Xo'sh, bu qo'ng'ishli sirlarni aytishga tayyorman va sizlarga birinchisi Buni reklamadan so'ng tomosha qilasiz. Do'stlar, sizlarga Bahi Minecraft degan kanalni tavsiya qilmoqchiman. Bu kanal kundan-kun rivojlanyapti. Bu kanalga iltimos o'tib obuna bo'ling. Bu mening jigarimning kanali, ya'ni bir oshnamning kanali. Uni tezroq 100 ta qilmoqchimiz va shortslari ati 24 ta videodan birpas 38 ta video, yana ko'proq video bo'lsa aniq 50 ta yoki 100 taga bo'ladi do'stlar. Va birinchi sirimizni taqdim etamiz. Bu sir Minecraftda ya'ni shu 13-qishloqni topganinglardagi eng noodatiy va g'alatisi birinchi sir bo'ladi. Bu juda g'alati sir. Mana do'stlar, sizlarga ko'rsataman. Shu birinchi sir menga sal g'alati tuyuldi. Mana hozir shu 13-qishloqqa kelganinglardan keyin quduq bor. Shu quduqni tagiga tushasizlar. Mana pastga sho'ng'aysizlar, 4 ta eshik paydo bo'ladi. Bu eshiklarning birida esa hech narsa yo'q. Mana do'stlar, bu yerda qandaydir g'alati bunaqa narvonlar bor. Bu narvonlar har bitta uyga birlashtirilgan. Masalan, hozir bu narvondan chiqdim, bu esa shu uyda birlashtirdi va bu g'alati bunkerni bildiryapti. Lekin bu yerda adashib qolish hech gap emas. Masalan, men hozir adashib qolgandek bo'ldim. Shu yo'l qishloqning o'zini g'alati olovlan yo'li bor. Xuddi shu yo'l mana shu yo'l bo'ladi hisoblanadi. Ba'zi nimalarga ham tushadi shu mod. Va ikkinchi sirimiz bu Minecraftning tugallanishi, flood va oddiy dunyoning birlashishi. Mana do'stlar, qaranglar, qandaydir g'alati va noodatiy narsa turibdi. Mana do'stlar, qaranglar, juda ham g'alati. Hozir mana sal Minecraft qotyapti. Uzr qo'yasizlar. Mana flood dunyosiga o'xshab atiga 5 ta nima bor? Nima edi? Blok bor. Bu yerda esa hech narsa yo'q. Mana tekis mana shunday qurilgan. Bu ikkita dunyo, ingiroda aytganimdek, flood, ya'ni tekis yo'l bilan oddiy dunyoning birlashishi bo'ladi. Do'stlar, mana ikkala sirni ko'rib oldinglar. Bu sirlar hamma telefon, hamma notebook narsalarga o'xshaydi va bu dunyoning kengayishi, tugallanishi bu tomonida ham bor. Hozir mana do'stlar, oz qoldik. Dunyo sal zagruzka bo'lyapti. Mana do'stlar, bu safar bu toshli joyi. Lekin bu yerda bitta foydali tomoni suv bor. Shu suvdan pastga tushsanglar va chiqsanglar bo'ladi. Hamda esa temir, ugol, shunaqa rudalar bor. Mana faqat shu suvni men o'zim pastga tushirganman. Blok sindirsanglar o'zi pastga tushadi. O'zi shunday havoda muallaq turadi. Va do'stlar, ikkala videomiz, sirimiz tugadi. Video tugatishdan oldin kanalga obuna bo'ling. Bizni atiga 94% odamlar obuna bo'lmasdan ko'rar ekan. Buni to'g'rilash zarur. Tezda kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ying. 1 taga oz qoldi. Hammaga xayr, salomat bo'ling.